dinimiz ta'limotida g'iybat qilish birodarning o'lik go'shtini yeyishga qiyoslangan, shunga o'xshatilgan. Qinidan chiqqan qilich yara qilsa, u yara malham bilan bitadi. Ammo til shunday narsaki, til bilan yetkazilgan jarohat ustixon ermas-ku, ani rost qilsa mu'miyo deydi shoirlar. Suyakmas-ki, uni mu'miyo bilan tiklasa, tilning jarohati og'ir bo'ladi. Aynan mana shu til, birodarlar, insonni dunyo va oxiratda saodat topishiga xizmat qiladi. Va aynan mana shu til, birodarlar, inson dunyo va oxiratda xor bo'lishiga ham so'z sababchi bo'ladi. Tavhid kalimasi til bilan aytiladi. Shirk so'zlari ham til bilan ifoda qilinadi. Yaxshi so'zda ham til ijrochi, yomon so'zda ham aybdor yana til bo'ladi. Shuning uchun tilni tiyish, yomonlarni saqlash kalitidir deb bekorga ta'rif qilinmagan.